Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, keling, opa. Menga chiroyli gilam kerak edi. Bo'ldi, chiroyli qilib beramiz. Model? Voy, rahmat. Bilarmidingiz siz meni modelligimni? O'zi bilasizmi, meni yoshligimdan orzuyim edi model bo'lish. Rahmat, qomatlarim. Qanaqa model? Gilamni modelini so'rayapman sizdan. Voy, gilam deyapsiz, meni model deyapsiz debman. Bo'pti, model qilishim mumkin. Aynan siz shu magazinimizni chiroyli qilib обзор qilib bering, model qilaman o'zim. Bo'ldi, xo'p. Обзор da mana men ko'rsataman. Sulton gilamlariga kirganda eng asosiysi adashib qolmaslik, chunki Oltiariqdagi eng katta assortiment gilamlari shu yerda joylashgan. Xonadonimning yo'laklariga ancha-muncha gilam razmerlari mos kelmaydi deb yuradigan nozik didli mijozlarimiz uchun Sulton gilamlarida istalgan razmerdagi metrajli gilamlarni topishingiz mumkin. Original Saks Samarqand gilamlari zamonaviy dizayn, yumshoq tekstura va mustahkam sifati bilan sizni lol qoldiradi. Har bir model did bilan tanlangan bo'lib, mehmonxona, yotoqxona yoki bolalar xonasi uchun mos variantlar mavjud. Eng muhimi, hamyonbop narxlar, katta tanlov va Farg'ona bo'ylab tezkor yetkazib berish xizmati ham mavjud. Xullas, Sulton gilamlaridan istalgan turdagi gilamingizni sotib olishingiz mumkin. Qalay, обзор im yoqdi? Zo'r обзор qildingiz. Aytyapman, men o'zi tug'ma talant modelman. O'shaning uchun sizga shu обзор lar evaziga, qarang, gilam. Voy, mengami ham? Sizga. Voy, rahmat. Keyingi safar kelsangiz, bundanda ko'p beraman. Bo'ldi, voy, ko'proq. Yo'la model bo'lmadingiz.